Qur'on-i Karimda Alloh subhanahu va taolo Hujurot degan sura tushirgan. Hujurot surasi birinchi ismi, ikkinchi ismi Odob axloq surasi. Hujurot hamda qanday sura ekan? Ikkinchi ismi qanday ekan? Odob axloq. Alloh subhanahu va taolo mana shu joyda bir necha odoblarni zikr qiladi. Bir necha odoblarni zikr qiladi. G'iybat qilmanglar, josuslik qilmanglar, talashmanglar va shunga o'xshagan ko'p narsalarni zikr qiladi-da, so'ngra Alloh subhanahu va taolo inna akromakum indallohi atqakum deydi. Sizlarni eng ya'ni obro'si balatlaringlar, eng obro'li insonlar sizlarning ichinglarda. Inna akromakum indallohi atqakum. Sizlarning ichinglardagi eng taqvodor, parhezgoy, Alloh taolodan qo'rqadiganlar mana shularni Alloh subhanahu va taolo bilan yaqinligi bor deyapti. Hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlarining hadislarida aytadilarki: "Laysa baynallohi va bayna ibadihi nasab." Alloh taolo bilan bandalarni orasida nasab yo'q. Alloh taolo bilan hech kim qarindosh emas. Alloh subhanahu va taolo bilan hech kim yaqin emas. Alloh subhanahu va taolo bilan biror bir insonni nimasi yo'q, tanish bilishligi yo'q. Lekin Alloh subhanahu va taolo hamma odamlarga hammani qo'lidan keladigan imkoniyatni berib qo'ygan. U nima desa ibodat degan narsani berib qo'ydi. Shuning uchun hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Va man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu." Qaysi insonni amallari sekin bo'lsa, oz bo'lsa, kam bo'lsa, yaxshi emas bo'lsa, uni qarindoshchiligi, naslu nasabi foyda qilmaydi dedi. Ya'ni bir qaysi bir insonni amali oz, solih amallarni qila olmayapti, lekin falonchi degan qarindoshi bor, foydasi yo'q deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda. Mana bu narsa nimasi yo'q, foydasi yo'q. Dalilini hammanglar bilasizlar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda tabbat yada abi lahabin va tab ma aghna anhu maluhu va ma kasab. Abu Lahabni ikki qo'li quridi va qurusin va quridi ham deyapti. Abu Lahab kim edi? Kim? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga kim bo'ladi? Amakisi bo'ladi. Yaqin qarindosh. Alloh taolo tabbat yada abi lahabin va tab. Abu Lahabni ikki qo'li qurusin va quridi ham. Ma aghna anhu maluhu va ma kasab. Mol-mulki yu, kasb hunari yu, qilayotgan ishlari undan nima qilmadi? Foyda bermadi. Shuning uchun birodarlar, mana Qur'onda aytilyapti. Naslu nasab, qavm qarindoshchilik yaqinlashtirmaydi Alloh taolaning huzuriga. Alloh taologa nima yaqinlashtiradi desa, inna akromakum indallohi atqakum. Sizlarni eng karomatliginglar, eng afzallaringlar, eng obro'si balatlaringlar Alloh taolodan qo'rqgan insonlar. Alloh taologa nima qilgan? Taqvo qilgan insonlar deb Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytibdi. Masalan, Bilal ibn Rabah degan sahaba bor. Bilal radhiyallohu anhu da Bilalul Habashi deyiladi. Bilal Habashistondan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning shahriga, Makka-i Mukarrama, Madina-i Munawvaraga ko'chib kelgan ekan bir paytlar. Bilal radhiyallohu anhu ni Makkalik zodagan boy odamlar uyida qul qilib ishlatishgan. Ularning xizmatini qilgan. Va kunlarini birida Bilal radhiyallohu anhu nima qiladi? Iymon keltiradi. Musulmon bo'ladi. Va musulmon bo'lganligini uni egasi bilib qoladi-da, Bilal radhiyallohu anhu ga ba'zi bir azoblarni beradi. Fi ramdo'i Makka deydi. Makkani mayda-mayda toshlari va qumlarini ustiga olib chiqib, jazirama issiqda diningdan qayt. Musulmon bo'lmasang, bizni o'sha toshlarimizga, sanamlarimizga ibodat qil degan maqsadda Bilal radhiyallohu anhu nima qiladi? Ba'zi bir azoblarga soladi. Shunda
Bilal roziyallohu anhu ahadun ahad degan so'zini qaytarar ekan. Alloh taolo bitta, Alloh taolo bitta yolg'iz degan so'zini nima qiladi? Qaytaradi. Yana shunday bir sinov bo'layotgan paytda Bilal roziyallohu anhu ning huzuridan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu o'tib qoladi. O'tilda Bilal roziyallohu anhu ni sotib olmoqchi bo'ladi. O'zi qul bo'lgan, habashiy bo'lgan, obro' e'tibor bo'lmagan. Sotib olmoqchi bo'ladi. Haligi egasiga aytadi-da, "Nech pulga sotasan?" deydi. "1 dinorga sotaman," deydi. "2 dinor, lekin mayli 1 dinorga berib yuboraman," deydi. Deganda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu darrov cho'ntagidan pulni chiqaribdi, berib qo'yadi. Shuni berib qo'yganda boyaga aytar ekan zodagon Bilolning egasi, "Sen buni bundan arzonga so'raganingda men berar edim. Buni narxi arzon. Bu bir qora bo'lsa rangi, bu qul bo'lsa bu, obro' e'tibori yo'q bo'lsa, mana uni men haligi nima deydi, nasiyaga so'rasang ham berib yuborardim," deyapti. Variantga ham berib qo'yishim mumkin edi buni, deyapti. Ozgina pulga. Shunda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu zo'r so'z aytadi. "Agar 100 dinor deganingda 100 dinorga, 1000 dinor deganingda 1000 dinorga ham sotib olardim," deydi. "Sen buni tashqi ko'rinishiga qarab baho beryapsan. Buni ichki ko'rinishi boshqa," deb Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu nima deyapti? "Bu qimmat bu Bilol. Sendan ko'ra bu qimmatroq. 100 dinor yoki 1000 dinor desang, men mana shu 1000 dinorga ham Bilolni sotib olishlikka tayyor edim," deydi. Shuning uchun sahobalarning ichida so'z tarqagan. "Bilalun sayyiduna. A'taqa sayyidana. Abu Bakr sayyiduna va a'taqa sayyidana." Bizni sayyidimiz, boshchimiz Abu Bakr. Ikkinchi sayyidimiz bo'lgan Bilolni ozod qilgan deb turib, Bilol roziyallohu anhu qora yoki qul yoki boshqa millatdanligiga nima qilishmagan, umuman qarab o'tirishmagan ekan. Musulmon odamda mana shunday bo'lish kerak. Inshaalloh bir darslarimizda keng qilib inshaalloh tushuntiramiz millatchilik haqida. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizni dinda millatchilik yo'qligini tushuntirib bayon qilib beryaptilar. Kunlarning birida, bu ancha vaqtlardan keyin, kunlarning birida Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Amirul mu'minin bo'lib turgan paytlarida bir joyda majlis o'tkaziladi. Mana shu majlisga Umar roziyallohu anhu "Kimlar bor eshikda?" deb turib so'rar ekan. Ya'ni hajib deyiladi, eshikni to'sib turadigan odam. O'sha to'sib turadigan odamga nima desak bo'ladi? Bizning zamonimizda ahrana degani, telahrani aytildimi? Tan soqchisi. "Suhaylni kirgizing, Ar-Rumiy. Bilolni kirgizing, Al-Habashi." Va yana shunga o'xshagan ikkita uchta sahobalarni aytar ekanda, tashqarida Hakim ibn Hizam tijoratchi, Abu Sufyon Makkani kattalardan, islomni qabul qilishgan bular ham, shularga eshik yopib qo'ylar ekan. Umar roziyallohu anhu kim bilan? Bilolul Habashi, Suhayl Ar-Rumi, falonchi, fistonchi, haligilarni ko'zida obro'si past bo'lgan odamlar bilan majlis o'tkazyapti ularni nazrida. Abu Sufyan islomga kirgan o'sha vaqtda. Abu Sufyan islomga kirganda sherigiga qarab aytar ekan Hakim ibn Hizamga, "Ey tavba," deydi bizni tilda aytganda, "ey zamonni qarang, zamonni. Majlisga qullar kirib, katta sayyidlar eshikda qolib ketadi deb hech qachon o'ylab ko'rmagan ekanman. Shu zamonga yetib kelib biz qarab qo'ying-a," deganda sherigi undan ham gapga usta bo'ladi-da. "Hey Abu Sufyon," deydi, "hozir bizga majlisni eshigi yopildi. Ertaga jannat eshigi yopilib qolmasin, o'ylab gapir," deydi. "Hozir bizga dunyodagi bir majlisni eshigi yopilsa, sen ko'tara olmayapsan. Ertaga Alloh taolaning huzurida jannatda eshigi yopilib qolmasin, bu undan yomon. Esingda yo'qmi? Ular dinga kirganda biz kirmadik. Ular namoz o'qiganda biz o'qimadik. Ular roza tutganda biz tutmadik. Ular ehson qilganda biz qilmadik. Ular o'tib ketdi, biz qolib ketdik," dedi. "Lekin biz ham islom diniga kirdik," dedi. Mana shunday.
İslam dini de mumun Müslüman adamlarda. Ana onda millet ki ya ki rengi ge ya ki abrosu ge karab oturulmaydı. Bilal raziyallahu anhunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ey Bilal Kabe'nin üstüge çıkın dedi. Bilal da özüyem kara ayağıyam kara bizi tildeyken de görünüş şundayken de Kabe'nin üstüge çıkın dedi. Kabe'yi müşerrefe tehvi ileyhim efideten minen nas insanlarını kalbi tartıp duradı yaptı Allah Teala. Mesabeten linnaz İnsanlar kayta kayta mana şu joyga kelishligini yaxshi ko'radi deyapti. Qur'oni Karimda. Inna awwala baytin wudi'a lin-nas. Yer yuzidagi birinchi bo'lib qurilgan uy Alloh taolaning uyi. Va baytul atiq bir necha ismlari bor. Va hozir ham dunyoning qaysi qismi bo'lsa qiyomatgacha mana shu Ka'baga qarab namoz o'qilinadi, Makkaga qarab qibla belgilanadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir vaqtlar qul bo'lib turgan Bilolga ey Bilol siz Ka'bani ustiga chiqing. Ka'bani ustidan turib azon ayting dedi. Ba'zi bir kitoblarda keltirib qo'yib mana shu narsani ba'zi bir joylarda rivoyat qilib Ka'bani ustiga chiqqanda o'sha joyda aytilar ekan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdi deyshibdi. Ka'bani ustiga chiqqanda ey Bilal sizni obro'yingiz Ka'bani obro'sidan balatroq deyilganiga. Nima bilan yetib bordi shu yerga Bilal roziyallohu anhu? Mana bir o'ylab ko'raylikchi. Qanday qilib bir qora Habashi qul yuqori darajaga yetib bordi? Mana hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar o'zlarining hadislarida ey Bilal dedi. Men jannatda yursam oyoqlaringizni bir sizni kavushingizni ovozini eshitib qoldim dedi. Jannatda yursam sizni kavushlaringizni ovozi menga eshitildi. Hashashata na'layk dedi. Ikkala kavushlaringizni ovozi meni qulog'imga eshitildi ey Bilal. Tasavvur qilsangiz, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Biloldan so'rayapti. Bilol, siz jannatga kirib bo'lsiz. Qanday qilib kirib bo'ldingiz jannatga deyapti. Qanday qilib jannatga kirdingiz? Bosib yuribsiz-ku jannat ichida. Tirik bo'lib jannatiga nima qilyapti? Eshityapti. Ana la a'lamu arja amalun indi. Men o'zimni huzurimda eng bir go'zal amalimni bilmayman. İlla her sefer taharat kısam iki rekat namaz oku olaman dedi. Her sefer taharat kısam iki rekat namaz oku olaman. Mana şu bosa gerek ya Resulullah dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mana şu amel ey Bilal dedi. Mana şu amel. Siz nafil taharat kıganinizden kegin nafil namaz okuysiz iki rekat. Mana şu ameliniz sizini cennetke kirgizip cennette basıp yürgüzüp koyuptu diye. Şunu hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar. İnna Allah la yanzuru ila suvarikum. Kıyamet buladigan bolsa Allah Teala sizlerini taşkı körünüşünlerge umuman karamayın dedi. Ve la ila ecsamikum. Sizlerini cisimlerinizge hem Allah Teala karamaydı dedi. Ve lakin yanzuru ila kulubikum. Lekin Allah Teala sizlerini kalbleriylerge karaydı dedi. Buna hakiki bilgilenedigen joy. Ve a'malikum. Amellerinlerge karaydı dedi. Bilal'da karalıyı karamayaptı Allah-u Teala. Ama Bilal'da taharattan keyin iki rekat nafil namazı cennet kekirgizi var yaptı.